Salomiya hammaga. Sizlar bilan xuddi sizlar bilan bugun yana rus RPdamiz degan tajriba. Sizlar bilan bugun Abnolinani ko'rib chiqamiz. Abnolina bo'pti men yo'g'imda. Okay. Okay. Tak, nima qo'shildi shunda? Ha, Game Club Forbes. Forbes, seriozno? Yo'q, ey. Nich. O'yin chiqqaniga 2 oy yoki 3 oy bo'lgandir. Undan ko'p bo'lmadi. Kanakasiga 350 million topdinglar sizlar, bla. Smash. Как, бля, как? Канной, канной. Ебать, так. Бранч орны оза Smash Kirrot-то турпты 352 миллион. Почти 353 миллион, бля, турпты. Икинч орны Серега турпты. Нихуя. Бля, ишлемай. Просто донат кинем. Ну, мэм, дима, дали. Ничего. Топ 10 талик. Богатые люди, дидам. Pontarita tutdi ekan ular. Ammo hammasi rus. Kimdirlarga server pul bergan bo'lishi mumkin. Nima ham deymiz, mayli, cho. Alamlar. Top 10 bogatyi ludi bankoshi shot deb Smash karatada 2 milliard turdi bankida. Ебанла, бля. Долбоёб, ла, бля. Чё за, бля? Чё за? Смеш? Как? Как, бля, как? Дай ты, пожалуйста, миллиард. Миллиард, пожалуйста, мне. Банковский счёт, миллиард. Пожалуйста, бля. Ай, бля. Так, Андрей, на мне есть банки, да, нормально. Тут витон, где 100 миллион, тык, сутты. Я пью. Топ, он, бля, ya'ni xayriyachilar, ya'ni top 10 balak xayriyachilar xullas. Smash 20 million xayriya qildi. Karsaklar. Men bitta qo'lda karsaklayapman, okey. Rizambiki 16 million, Alkafone Lord Brock 11 million, Misha Borya 200 ming. Oho. O, shunda bizda hozir bu anaqaga kirsa bo'ladi, ha, to'g'rimi? Tak. Qanday kelsa bo'ladi? Buni hozir men topaman de, aynan top bularni qatoriga qo'shilmasam bo'lmaydi, ketdi. Tak, okey. Bankdan adashmasam, o'sha narsa bor edi. Voy, voy. Buni so'zi cho'zdi, bitta yo'q. Tak, qo'yaman narsamni. Yozuvdi. O'sha mashina joydan emasmi? Bankdanmi shunda? Ke bankga ketdi. Topdi. Mana 408 ming pul bo'lsa, men 400 ming xayriya qilamiz. Ha, bank shotga men chalishmasam pulni sotib qo'yish kerak. Okey, ovoz qilamiz. Tak, 400 ming tikib yubordik, men ishlagan pulimda bu. Pul ketsa ketsin, obro' ketmasin, to'g'rimi? Tak, qanday ishna. Endi men Man youtuber bo'lib turib, nimaga men bulardan anaqa qilishim kerak? Chu bo'ldi. Xudush Uzbekov. Majel. Mana, shunaqa, shunaqa. Qo'shilib yubordik. Okay. Xudo xolasa Forbes da men brillada balki yo'q, brilladan emas, bir 12-13 yillarda top 1 ga chiqsam kerak. Nima ham deymiz, orzuga ayb yo'q. Hayol surish kerak. А то, майли, пока, омат, удачи.